qish mavsumiga tayyorgarlikda yo'l qo'yilgan kamchiliklarni hal etish hamda oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlash bo'yicha aniq vazifalarni kelishib olishimiz kerak. Xalq qabulxonalariga murojaatlar soni bu yil o'tgan yilga nisbatan ko'mir, gaz, elektr energiyasi ta'minoti bo'yicha keskin oshgani joylarda qish mavsumiga tayyorgarligimizda muammolar ko'rinib turibdi. Elektr, tabiiy va suyultirilgan gaz hamda issiqlik ta'minotida tez-tez uzilishlar aholining haqli e'tirozlariga sabab bo'lmoqda. Benzin narxini oshgani ham aholi o'rtasida jiddiy muhokamalarni keltirib chiqarmoqda. Umuman olganda ijtimoiy tarmoqlarda aholining energiya ta'minoti muammolari bilan bog'liq qariyb 2000 ga yaqin maqolalar va videoroliklar orqali chiqishlar qayd etilgan. Men yana bir marta mana shu ijtimoiy tarmoqlarga, ommaviy axborot vositalariga minnatdorchilik bildirmoqchimanki, bular mana shunday muammolarni bizga yetkazyapti. Oshkoralik deganimiz bir-birovimiz bilan mana shu muloqot ochiqlik natijasi mana shundan dalolat. Joylardagi rahbarlarning ishlari natijadorligiga ijtimoiy tarmoqlarda aholimiz xolis baho bermoqda. Bu ham adolatli baho. Qish mavsumida tarmoqlar va hududlar elektr energiyasi uzluksizligini ta'minlash uchun sutkasiga 10-12 million kilovatt soat qo'shimcha elektr energiya ishlab chiqishimiz zarur. Oxirgi 3 yilda mustaqillik yillarida amalga oshirilmagan umumiy quvvati 2280 megavatt bo'lgan To'raqo'rg'on, Taxiatoshda 2tadan, Navoiy va Toshkent issiqlik stantsiyalarida 1tadan yangi energiya bloklar ishga tushirildi. Bu ham juda katta mablag', juda katta harakat, juda katta natija desak bu to'g'ri. Albatta, 30 yilda aholi soni 2 barobarga o'sganini inobatga olsak, 3 yilda 30 yillik qoloqlikni bartaraf etib bo'lmasini hammamiz bilamiz. Bu yilgi qishni ham inobatga olib, juda katta rejalar qilyapmiz. Hozir bu yil qishni qanday o'tkazamiz degan hisobot bo'lish kerak. Respublika bo'yicha bir kunda o'rtacha 2142 ta mahalladagi 1 million 432 mingta xonadonda elektrdan uzilishlar kuzatilgan. Ushbu uzilishlarga asosan elektr energiyasiga bo'lgan iqtisodiyot tarmoqlari va aholi talabining kundan kunga oshib borishi, shuningdek taqsimlovchi tarmoqlarining 60% eskirganidan dalolat. Qaysi viloyat va tuman shahar hokimi respublikadan mablag' ajratilishini kutib o'tirmasdan ichki imkoniyatlardan kelib chiqib, ushbu elektr tarmoqlarini yangilash bo'yicha bosh qotirmoqda. Sanoqli. Ikkinchidan, aholi va tarmoqlarning tabiiy gaz bilan uzluksiz ta'minlash borasida qator muammolarni hal qilishimiz kerak. Gaz tizimi bilan bog'liq muammolar bugun yuzaga kelmagan, balki 30 yildan beri bizni qiynab kelayotgandan barchamiz albatta xabardormiz, lekin buni bahona qilishga hech kimning haqqi yo'q. O'zi gaz nuqtai nazaridanda shochik yo'qligi uchun shunday bo'lyapti. Agar shochiklarni joyiga qo'ysak, biz o'zimizni gazimiz bemalol o'zimizga yetadi. Agar o'g'irlik bo'lmasa, noinsoblar ko'p. 20-dan 10-gacha 20 kun har bir viloyat hokimi, mahallalar raisi bilan birga yangi tizimga o'tamiz. Ertalab 8dan 9:30 gacha va kechqurun soat 8dan 9:30 gacha viloyat hokimi hamma mahalla raislari bilan selektorda gaplashish. Hisobotini olasizlar. Suyultirilgan gaz, ko'mir va narx-navo. Mana men hozir topshiriq beraman. 5000 tonna qo'shimcha shakar bayramga, 5000 tonna qo'shimcha sholi, 2000 tonna o'simlik yog'di respublika bo'yicha arzon narxlarda yetkazib berish choralari ko'radi. Hamma zaxiralarimizdan olamiz. Bizda zaxiramiz bor, xudo xolasa qishdan chiqib ketishga. Biz bundaqa sovuqlarga o'rganmaganmiz, lekin hayot bu yil bizga shunday saboq olib keldi-ku, ey, ko'zingni och mo'min musulmon, endi ob-havo o'zgaryapti. Noyabrda va dekabr boshida bunday sovuq bo'lmagan bizda. Iqlim o'zgarishiga tayyor bo'lishimiz kerak. Hamma narsamiz bor. Xalqimizga shuni eson-omon yetkazib bersak, masala bo'lmaydi. Ana shu hamma rayon hokimlariga, viloyat hokimlariga, sektor rahbarlariga baho bo'ladi.